Aynı kullarda mamlakatimizning barcha hududlarida olib borilayotgan islohotlar inson qadr qimmati va aholining bugungi kunidan rozi bo'lib yashashi uchun amalga oshirilmoqda. Bu borada joylardagi barcha rahbar xodimlar tomonidan izchil harakatlar olib borilmoqda. Jumladan aholi bilan uzluksiz muloqotlar o'tkazish, xonadonda yurgan holda fuqarolar muammolarini o'rganish, tuman va mahallalar kesimida obodonlashtirish ishlari tashkil etilyapti. Uyushmagan yoshlar bilan ishlash va ularning bandligini ta'minlashga ko'maklashish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash ana shunday chora tadbirlarga misol bo'la oladi. So'zimiz tasdig'i o'laroq Toshkent shahar soliq boshqarmasi tomonidan poytaxtimizdagi 4-sektorga qarashli hududlarni obodonlashtirish va aholi bilan bog'liq muammoli masalalarni hal etish ishlari keng ko'lamda amalga oshirilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Toshkent shahar soliq boshqarmasining hisob-kitoblariga ko'ra, ushbu 4-sektor rahbari boshchiligida Yashnobod tumanidagi 15 ming aholi istiqomat qiluvchi o'rta masjid va uysozlar mahallalarida ta'mirtalab holga kelib qolgan 17 ming kvadrat yo'lga asfalt yotqizilib, aholini qiynayotgan ko'p yillik muammo hal etildi. Bu yo'llarimiz ikkita mahallaning o'rtasida, o'rta masjidda 9 mingga yaqin aholi bo'lsa, uysozlarda 6 mingga yaqin aholi o'rtasidagi bu yo'llar necha yildan beri juda qaros holga kelgan, mashinalar juda qiynalib o'tib qaytardi. Aholimiz bundan ancha norozi edi. Sektor rahbarligida asfalt qilinyapti. Shuningdek, tumanning go'zal mahallasiga qarashli Sokin ko'chasida ham 7.8 ming metr kvadrat joy asfaltlanib, mahalla yo'llari obod qilindi. Bundan tashqari, uyushmagan yoshlar murojaatlarini o'rganish va hal etish maqsadida poytaxtimizning Bektemir tumanida Toshkent shahar 4-sektor rahbari boshchiligida 32 nafar yosh bilan uchrashuv tashkil etilib, ularning muammoli masalalari hal etildi. Xususan, yashash joyiga chiqqan holda 5 nafar imkoniyati cheklangan yoshlarning ahvoli o'rganildi. Tumanning Iqbol mahallasida yashovchi, bolaligidan imkoniyati cheklangan Sen Aleksandr va Sen Yevgeniy Konstantinovichlar bilan bo'lgan uchrashuvda ularga maxsus elektr aravacha berilishi, yashash uyidagi elektr uzatgichlarni sozlash va moddiy yordam bilan ta'minlanishi aytilgan edi. Murojaatchilarning muammosi belgilangan tartibda ijobiy hal etilib, elektr nogironlik aravachasi olib berildi. Elektr uzatgichlari ta'mirlanib, birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlandi. Мне 20 лет. Мен 20 yoshdaman, ukam bor. U 1-guruh nogironi. Bugun kutilmaganda 4-sektor rahbari keldi. Bizga aravacha kerak edi. Bu masalada yordam berishdi. Yana bir nechta muammolarni sanab o'tdim. Hozirgi kunda davlat imkoniyati cheklangan insonlarga yordam berayotgani xursand qilmoqda. Odamlar o'zlarining masalalarini imkoniyati yetganicha, o'z imkonicha hal etardi. Avvallari odamlar o'zlarining masalalarini imkoni yetganicha o'zlari hal etardi. Hozirgi kunda mutasaddilar bizlarni holimiz tez-tez xabar olib turibdilar. Toshkentda nogironlar ko'p. Ular aynan bizga e'tibor berishayotganini qadrlayman. Hozir juda hayajondaman. Hammasi kutilmaganda sodir bo'ldi. Bizni hech kim oldindan ogohlantirmagandi. Barchasi to'satdan ro'y berdi. Soliq qo'mitasi raisi biz nima ish bilan shug'ullanayotganimiz bilan ham qiziqdi. Men hozir hech narsa bilan shug'ullanmayotganligimni aytganimda u kishi nimaga qiziqishimni so'radi. Men IT sohasiga qiziqishimni, ukam esa video montajga qiziqishini aytdim. Shundan so'ng u kishi bizning qiziqishlarimizni inobatga olib, shu yo'nalish bo'yicha o'qitishga harakat qilishini va'da berdi. Men bundan juda xursandman. Shuningdek, Chilonzor tumanida o'tkazilgan sayyor qabulda bildirilgan murojaatdan 4-tasi moddiy yordam berish, 2-tasi safarbarlik chaqiruv rezervi va 1-tasi sog'liqni tiklash uchun tibbiy ko'rikdan o'tib, davolanish xarajatlarini qoplash, 5-tasi kasbga o'rgatish hamda 14-tasi o'qish to'lov shartnoma xarajatlarini to'lab berish orqali hal etildi. Chilonzor tumanida o'sha 4-sektorda Toshkent shahar 4-sektor rahbari, Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi boshlig'ining fuqarolar hamda yoshlar bilan uchrashuvlari mana shu fikrlarimizni yaqqol dalil sifatida ko'rsatsak bo'ladi. Endi Chilonzor juda katta tuman, salkam 280 mingdan ortiq aholi yashaydi. Yana bundan tashqari ushbu yashayotgan aholining 55% 1130 mingdan ortig'i bu yoshlarni tashkil etadi. Katta tuman bo'lgandan keyin ko'p fuqarolari ham ko'p bo'lgandan keyin o'z-o'zidan katta kichik muammolar, murojaatlar ham fuqarolarimiz tomonidan bo'lib o'tadi. Mana shu oxirgi fuqarolarni o'sha xonadonbay o'rganish natijasida yoshlarimizning murojaatlarini o'sha tinglashga, ularning murojaatlarini eshitishga, ularning murojaatlari asosida takliflar tayyorlashga muvaffaq bo'ldik. 4-sektor rahbari bilan tashkil etilgan uchrashuvda 15 ta to'lov kontrakt summasi bo'yicha murojaat qilgan yoshlarimizning murojaatlari qanoatlantirildi.
qildi. Misol uchun mana shu 15 nafar 4-chi sektorda istiqomat qiladigan yoshlarimiz o'ziga salkam 100 million so'mlik oliy ta'lim muassasalaridagi to'lov kontrakt summasining bir qismini to'langanligi to'g'risidagi sertifikatlar taqdim etildi. Shu bilan bir qatorda isbot tariqasi yana bir narsani keltirib kelishib o'tishimiz mumkinki, misol uchun 2 nafar yoshimiz, aynan bizga murojaat qilgan yoshimiz bugungi kunda o'sha 1 oylik harbiy safarbarlik chaqiruv rezerv xizmatini, armiya xizmatini o'tashmoqda. Lekin ularning ota-onalari kelib, 1 oylik harbiy xizmatga to'langanlik, mablag' to'langanligi to'g'risidagi sertifikatlarni bir xursandchilik bilan qabul qilishdi oila a'zolarida. Yoshimiz o'zi harbiy xizmatda vatan oldidagi burchini bajarmoqda, lekin unga o'sha davlat tomonidan, yoshlar daftari tomonidan to'langan mablag'i sertifikatini qabul qilishdi. Shu bilan bir qatorda bugun yoshlarimiz ko'proq zamonaviy kasb hunarlariga, xorijiy tillarni o'rganishga, mana shu IT sohasi deymizmi yoki bo'lmasam ingliz tili deymizmi, nisbatan ko'proq bizga murojaat qilishadi. Aynan bugungi mana shu uchrashuvda 5 nafar yoshlarimizga shu xorijiy tillar, zamonaviy kasb hunarini egallashlari uchun to'liq mablag'lari to'lib berilgan, o'quv kurslarining to'liq mablag'lari to'lab berilgan. Uchrashuvning ikkinchi qismida yoshlar murojaatlari ham eshitildi. Mana hozirga qadar 6 nafar yoshlarimiz kontrakt to'lovini bir qismini qoplab berish uchun, davolanish xarajatini qoplab berish uchun, operatsiya xarajatini qoplab berish uchun yoki bo'lmasa o'zini kundalik ehtiyojini qondirish maqsadida, hayotdagi ijtimoiy ehtiyojlarini qondirish maqsadida bir martalik yordam so'rab murojaat qilishdi. Endi bularning barchasi murojaatlar o'rnatilgan tartibda yozib olindi. Ertaning o'zida yoshlar yetakchilarimiz bularning hammasini o'sha yoshlar daftari platformasiga kirg'azish bo'yicha tegishli hujjatlarni rasmiylashtirishadi, bularni oilaviy sharoitlarni o'rganishadi va yig'ma jildlarni shakllantirib, bular ham keyingi uchrashuvgacha mana shu yoshlarimizni barchalarini ehtiyojlarini qondirib, ularni murojaatlarini qanoatlantiramiz. Hozirda Kid institutini kosmetologiya yo'nalishi bo'yicha o'qiyman. Oyim ayollar daftarida turganliklar sababli Mehrijon mahallasida men ham yoshlar daftariga kirgizildim. Mehrijon mahallasi yoshlar yetakchisi uyimizga keldilar va shu narsa haqida aytdilar. Prezidentimiz hozirgi kunda yoshlarga to'lov kontraktini to'lashda yordam berish haqida tushuncha berdilar va men ularga murojaat qildim. Yordam so'radim. 4-chi sektor rahbari shaxsan o'zlari to'lov kontrakt to'lov amalga oshirilganlar haqida sertifikatni qo'limga topshirdilar. Toshkent kimyo xalqaro universitetida o'qiyman. Bu yil o'qishga kirganimdan keyin to'lov kontraktini to'lashga azgincha qiynalib qoldik. O'shaning uchun boshlanishini yarmini o'zimiz qo'ldan kelgancha to'ladik. Qolgan yarim qismini mahallaga yordam so'rash maqsadida chiqdik. Yordam berdilar. Onam temir daftar turardilar. Xonadonbay o'rganishlarining yana birida Shayxon Tohir tumani Gulobod mahallasida istiqomat qiluvchi ayollar daftarga kiritilgan fuqaroga uy sharoitida daromad topish uchun tikuv mashinalari olib berildi. Oilam moddiy yordamga muhtoj edi. O'shanga ularga murojaat qilgan edim tikuv mashinasiga. Onam qizim Gulon, o'zim uyda o'tiraman. Ayollar daftarda ro'yxatda turaman. 4-chi sektor rahbarlari hammaligisi tikuv mashina averlovlar olib kelishdi. Xursand bo'ldik. Shuni alohida ta'kidlash joizki, Toshkent shahar 4-chi sektor rahbari tomonidan shahrimizda kambag'allikni qisqartirish va fuqarolar bandligini ta'minlashga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda Mirzo Ulug'bek tumanida mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Unda 100 dan ortiq tashkilotlar o'zlarining 2000 ga yaqin bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etdilar. Mazkur yarmarkada 150 nafardan ortiq band bo'lmagan fuqaro ishga joylashtirildi. Mona markaz tomonidan kasbga o'qitish uchun qariyb 100 nafar yoshga o'zlarini qiziqtirgan sohalar bo'yicha o'qishga yo'llanmalar berildi. Bo'sh ish o'rni bo'yicha ta'minlash bo'yicha yarmarka o'tkazilayotgan ekan, shu bo'yicha keldim. Juda ham ko'pchilik kelishgan ishga joylashish uchun. O'zim tibbiyot muassasasiga ishga kirish bo'yicha keldim. O'zimni mutaxassisligim bo'yicha juda ham ko'plab ishlarni ko'rdim, tanishdim va o'zimga ma'qulini tanlab ishga joylashdim. O'zim markaziy ko'p tarmoqli poliklinikaga ishga kirdim. O'tdi, ish vaqti, maoshi har taraflama menga ma'qul kelgani uchun shu yerga ishga kirdim. Mutaxassislar o'zlari vaqtida shartnomamni to'g'irlab, shu yerni o'zida ishga olishdi. Bundan juda ham xursandman. Yoshlarga qaratilayotgan e'tibordan, berilayotgan imkoniyatlardan mamnunmiz. Mirzo Ulug'bek tumanida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi tashkil etilgan ekan. Buning uchun o'sha yuqori tashkilotdagi mutasaddi xodimlariga katta minnatdorchilik bildiraman. Chunki bu yerda bu yerga kelganimiz hamma nima dedim, hamma yo'nalishlar bo'yicha bo'sh ish o'rinlari mavjud ekan. Mana yoshimiz katta bo'lishiga qaramasdan biz ham mahallamizdan 4 ta ayollar daftarida turamiz. Mana shu yerda o'sha tekstil korxonasiga ishga joylashdik.
Albatta, xalqni rozi qilish, uning ehtiyojlarini qondirish eng katta ish. Chunki ana shu xalq butun bir davlatning negizidir. Bunday sa'y-harakatlar esa bu elda inson aziz ekanligini, barchasi inson qadri uchun amalga oshirilayotganligini anglatadi.